Yusupov Husnidin operatorlikka asoslangan video montaj kursida o'qiman. Kompyuterda ishlash, videolar bilan ishlash yoqgani uchun shu sohani tanlaganman. Bu sohani tanlaganimda hech kim qarshilik bildirmay, qo'llab-quvvatlaganman. Dars jarayonida hammasini tushunib kelyapman, tushunmagan narsam bo'lmagan. Jamoadoshlar bilan hammasi bilan munosabatlarim yaxshi. Bosh vaqtlarimda kompyuter o'yinlarini o'ynayman. Data kom markazini dostlarım hammasi tavsiya etgan, shuning uchun hayotdagi maqsadim professional operator bo'lish, professionallik darajasiga yetish. Orzuyim bir orollarga sayohat etish.